بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oxirgi paytlarda mo'min musulmon birodarlar ichida papiros chekishni hukmi to'g'risida va shunga o'xshagan ba'zi bir chekiladigan narsalarning islomdagi hukmi to'g'risidagi savollar yangilanib qoldi. Buni o'ziga yarasha albatta sabablari bor. Chunki mulohaza qiladigan bo'lsak, hozirgi kunda har kuni, har oy, har muddatda shu papirosmidi, shunga o'xshagan boshqa tamaki mahsulotlaridan iste'mol qiladigan kishilarga yetayotgan zararlar, og'ir og'ir kasallikka chalinayotganlari, hattoki million atrofida insonni bir yilda shu narsadan o'layotganligi to'g'risidagi xabarlar tez-tez tarqalib turibdi. Albatta, bunaqa xabarlar eshitilib turgandan keyin, har xil tushunchalar tarqab turgandan keyin mo'min musulmon odamlar cheksayu chekmasa, bu ishga aloqasi bo'lsa-yu bo'lmasa, mana shu narsani dinimizdagi hukmini bilish ishtiyoqida bo'ladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, savollar ko'paygani ana shunga bir ilmiy javob berish, ulamolarimiz chiqargan fatvolardan, yig'ilgan ma'lumotlardan aniq, ochiq, hujjat dalilli bir gaplar aytish taqozo qilinganidan mana shu suhbatni o'tkazishga Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'rab qo'l urdik. Buning uchun biz o'zimizga mastar qilib Kuvayt davlati Vaqf vazirligi tomonidan nashr etilgan fiqh ensiklopediyasining moddasidan foydalanildi. Bu islom dunyosida nihoyatda katta bir shuhrat qozongan ilmiy asar hisoblanadi. Necha yillar davomida buni qilib kelinmoqda. Hozir ham hali oxiriga yetgani yo'q. 35 mujallad, katta mujallatda nashr etildi va yana bir nechta bo'lishi ko'zda tutilgan. Men o'zim shaxsan alhamdulillah mana shu ishni qilayotganlar bilan tanishligim bor. Bir necha marta ularni ish jarayonlarini kuzatib, suhbatlab tushib, ba'zi bir savollarni ham berganman. Ular menga ham kitobning nashr etilgan nusxalaridan ham hozirgi kunda kompyuterni disklaridan hadya qilishgan. Haqiqatdan nihoyatda bir ilmiy ish bo'lganligini bu kitob bilan tanishish jarayonida ko'rildi. Shuning uchun bugungi suhbatimizning mavzusi bo'lgan tamaki mahsulotlarini iste'mol qilishni hukmi to'g'risidagi ma'lumotlarni ham ana shu kitobdan oldik. Bu yerda aytilishicha shu chekiladigan narsalar, tamaki to'g'risidagi gap arab tilida tabiq deyiladi. Bu tabiq so'zini deyilibdi, arabchada yo'q o'zi. Asli ajnabiy til, o'sha yoqdan kirib qolgan tilni, ya'ni lug'atni biz o'zgartirmay qabul qilganmiz. Buni o'sha arab tili akademiyasi ham qaror qilgan debdi. Bu demak o'zimiz bilgan tamaki nomli o'simlikdan, uni turlari har xil bo'lishi mumkin, olinadigan bir mahsulot bo'ladi. Bu yerda aytilishicha bu narsa o'zi asli Amerikadan chiqqan ekan. Eski arablar bu narsani bilishmagan deyiladi kitobda. Xo'p, endi mana shu narsani bu musulmonlar o'rgasida, musulmonlar diyorida tarqalishib qolganini o'rgangan ulamolarimiz
fuqaholarimiz aytgan ekanlarki, bu tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish, shu tutunni yutib demak chiqarib nima qiladigan holat 10 hijriy asrni oxiri 11 hijriy asrni boshlarida demak tarqala boshlagan. Buni shu hozirgi Turkiya yerlariga, o'sha vaqtda u yerni Rum deyilardi, Osmoniy turklar sultonligi yerlariga birinchi bo'lib angliyaliklar olib kirgan ekan. Olib kelib shuni demak tarqatishga, o'sha yerda urf bo'lishiga sabab bo'lishgan ekan. Mag'rib tarafiga, bu Mag'ribiston taraflariga bir tabiblik qiladigan yahudiy inson olib borib, o'sha yerda o'sha orqali tanishgan ekan odamlar bu narsani. Xo'p, undan keyin Misrga, Hijozga, Hindistonga asta esa tarqalib hamma musulmonlar yashaydigan narsa, ya'ni diyorlarda mana shu tamaki mahsulotlari tarqalib, odamlar asta-sekin o'rganib ketgan ekan. Endi bu narsa chiqib odamlarning ichida chekish boshlanganda yo'q, savollar ham paydo bo'lgan ekan. Bu narsa bizda yo'q edi. Endi mana boshqa ajnabiy yurtlardan kelib tarqalib qoldi. Buni chekishni hukmi qanaqa deb so'raganlarida fuqaholarni, faqih olimlarni bundoq savolga bergan javoblari har xil bo'lgan ekanlar. Ba'zilari aytgan ekanki, xo'p, bu narsa harom bo'lmaydi degan. Ba'zilari bo'ladi, zarari yo'q degan. Yana ba'zilari makruh, makruh bo'lganda ham makruhi tahrimiy degan va shunga o'xshagan ixtilofli javoblar berilgan. Ana shu javoblar hozirgi kungacha ana shu turli bo'yicha bo'lib kelayotganligini mana hammamiz bilamiz. Endi hozirgi kunga kelib o'sha qadimiy ulamolarni chiqargan fatvolari boshqalari bilan astoydil tanishish imkoni ega bo'libdi. Mana shu kitobdan ham o'shularni to'plab keltirgan. Xo'p, ana shu tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish harom deb fatvo chiqargan ulamolar bor ekan. Bulardan bir nechtalarining nomi ham keltirilibdi bu yerda. Jumladan Hanafi ulamolardan, ya'ni tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish haromdir deb fatvo bergan Hanafi ulamolardan Ash-Shayx Sharnabali degan o'sha vaqtning ulamolaridan bor ekan. Masiri degan ulamolardan bor ekan. Durrul Muntaqa degan bir kitob bor ekan, shu kitobni sohibi ham tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish musulmon odam uchun harom degan fatvoni bergan ekan. Bizni Hanafi ulamolarimizning eng mashhurlaridan Ibn Abidin rahmatullohi alayh tamaki iste'mol qilishni makruhi tahrimiy, makruh lekin harom hukmidagi makruh deb e'lon qilgan ekanlar. Shuningdek Maliki mazhabidan ham ko'pgina ulamolar tamaki mahsulotini iste'mol qilish harom degan fatvoni chiqargan ekanlar. Ana shu Maliki mazhab ulamolarining ichida Solim Sanhuri degan zot bor ekanlar, Ibrohim Laqqoni degan zot bor ekanlar, Muhammad ibn Abdulkarim al-Fakkun degan odam bor ekanlar, Xolid ibn Ahmad va Ibn Hamdun va boshqa bir qancha ulamolar Maliki mazhabining tamsilchilari bo'laroq tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish haromdir degan fatvo chiqargan ulamolardan ekan. Shuningdek, Shofiy mazhabining ulamolaridan Najmiddin al-Vazzi, Qalyuni, Ibn Allon va boshqa bir qancha ulamolar ham tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish, chekish harom degan fatvoni chiqargan ekanlar.
Hanbali mezhebinin ulemalarından Şeyh Ahmet Behuti, şunindek Necd'in bazı bir ulemaları temelki mahsulatlarının çekişi haram degen fatvanı çıkargan ekeller. O şu fatva çıkargan ulemalardan bazı birleri şu meselege atab alakıda risaleler, kitapçılar hem yazışken eken. Ana endi bu temelki mahsulatlarının çekişi haramdır. Fatva çıkargan ulemalarının hüccet dalilleri nime degen saval bosa, bu yerde ular bir neşe dalillerini keterek ederler. Şundan bittesi, ularının fikriçe, işte temelki mahsulatını çekişinin başlayan vakti de adam keyif kılarak eder. Yani başlayarken adam, hüttü masbogandek bularak eder, masbolarak eder. Demek masbogandan keyin boldu da. Keyin organı barıp, çekkende ona kadar mas bo'lmaydigan holatga kelar ekan. Lekin dastlabkida bo'ldimi, qildimi, mana shu narsa tamaki ham mas qiluvchi narsalar qatoriga kiradi deb aytishimizga bizga imkon beradi deyishgan ekanlar. Xo'p, shu bilan birga bu tamaki aqlga ta'sir qiladi. Chekmasa, siqilib har xil holatlarga o'tib qoladi. Chepsa biroz, haligi nimalari bo'lib miyasiga ta'sir qiladi, aqlga ta'sir qiladi. Demak, aqlga ta'sir qilgan narsa islomda, ya'ni salbiy ta'sir qilgan narsa haromligini hammamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun demak, bu narsani biz harom deb fatva chiqarganmiz degan xulosaga kelishgan ekan. Bazı bu fikirge karşı çıkanlar aytarken ki, yok, bu tamaki maskımaydı. Adamı biraz boşaştırdı. Boşaştırdı. Çekken adam asabları da, tanesi de bir boşluk, boşaştırdı kıskıladı. Bunu maskını çıkırganmaz. Yani maskıldı deyip aytalmayımız degen, reddiyeni belişerekten. Şimdi bunlar, bu ulamalar etirken hüttü şunusu gereydi. Yani şu boşaştırışını ozu onu haramlığıyla delil. Dip durup, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan bir hadisi şerifini getirişerek. Bu hadisi şerifte müminlerinin analarından biri bulmuş. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın zavcayı mutahharalarından birileri Ummu Seleme anamız rahmet kılıp ayterek eller ki Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en kulli muskirin ve mufettirin. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir mas kılıcı ve boşaştırıcı nerseden nahi kılgeller, kayter geller. Demek temaki boşaştırdı mı? Boşaştırdığım bosa, Peygamberimiz bundan nahi kılar. O kişi haram nerse bulmasa, nahi kılmazdılar. Demek insanın cesedi de, ruhu da, aklı da, asabı da boşaştırdık ne? Demek sebepsiz bulacağın nerse, elbette bu İslam'da doğru kemiğinden nerse hesaplanadı. Şunun için Ummu Seleme anamızın hadisleri, rivayet kılan hadisleri, temekini haram bilgiye açıp aydın delil buladı deyip ayetçene geldi. Hop, yine ulamalarını, yani ki temelki mahsulatlarının çekişini haram deyip patıva çıkarken ulamalarını, üçüncü bir delilleri, şu temelki mahsulatlarını istimal kıyan insanını, bedeni gehem, aklı gehem, mal-ı mülkü gehem zarar yeter. Bedeniga, aqliga zarar yetishi, sog'ligini ketishi bilan bo'ladi. Tamakini chekish oqibatida turli kasalliklar kelib chiqayotganligi hammaga ma'lum. Moli ketishi shu tamakiga ishlatgan mol ketadi. Juda katta, ya'niki odamlar uncha hisoblanmaydi. Har kim bir quti olayotgan bo'lsa, uncha ko'ziga katta pul bo'lib ko'rinmaydi, lekin millionlab oqtirilgandan keyin bu juda katta davlatga zarar bo'ladi, xalqqa zarar bo'ladi va o'sha tamaki chekuvchini ham albatta
ma'lum bir miqdori mana shu zarar tarafga ketadi. Tamaki chekuvchilarning yuragi kasal bo'lishi hammaga ma'lum. Zaiflashib qolishi ma'lum. O'pka kasal bo'lishi ma'lum. Yuzlarini sarg'ayib ketishi ma'lum. Va boshqa har xil kasalliklar chiqyapti hozir. Ularni hammasi demak tamaki katta bir zararli narsa ekanligini dalili. Islomda esa zararli narsani zarari sabit bo'lgandan keyin harom bo'lishi bor. Alloh subhanahu va taolo o'z shariatida bizga nimani harom qilgan bo'lsa, zararligi uchun harom qilgan. Mana bu mana shunday narsada bo'lgan uchun Alloh taoloning azobidan shaytonir rajim bismillahirrohmanirrohim va la taqtulu anfusakum degan oyatining taxtiga daxil bo'ladi deydigan ular bu ulamolar. Ya'ni o'zlaringizni o'zlaringizni o'ldirmanglar. Ha, biz o'zimizdan qo'shishimiz mumkin. Ola turqu bi aydikum ila tahlika oyati ham bor. O'zingizni o'zingiz halokatga tashlamang o'z qo'lingiz bilan. Albatta, bilib ko'rib turib, zararini anglab turib, ilmiy ravishda sabit bo'lganligini, ha, tushunib turib, yana bu narsani qilish mana shu oyatni taxtiga daxil bo'lish bilan bo'ladi. Ana bu yerda demak, mana shu dalilni keltirgan ulamolardan Shayx Ulaysh degan kishi bor ekanlar. Bu kishi o'zlarini dalillarda keltirgan ekanlarki, o'sha tamakini tashqaridan olib kelganlar o'zlarining yurtida bu zarar bo'lganligini isbotini bilgandan keyin hammalari buni demak aniqlab bu zararli narsa ekanligini tushunib yetganlardan keyin bu yoqqa olib kelgan. Deb va chekkan odamni tomog'ida qanaqa, o'pkasida qanaqa, jigarida qanaqa, yuragida qanaqa zararlar bo'lishini tabiblarning gaplari bilan bayon qilingan ekan. Mana shu narsalarni hammasi ochiq-oydin bo'lib turgandan keyin, zarari ko'rinib turgandan keyin bu narsani qanday qilib halol deb bo'ladi degan savol o'rtaga tashlashadi va o'zlarini tamaki mahsulotlari haromdir degan fatvolarini qo'llashadi. Xo'p, yana bir dalillari bu tamaki mahsulotlarini chekish, iste'mol qilishda isrof bor. Isrofgarchilik bor, molni zoya qilish bor. Mana bu narsani Islomda man qilingan. Misol uchun birovning o'zini puli bor. Shu pulni yaxshi tasarruf qila olmaydi. Behuda sarflab yuboradi. Shunda Islom hukmi bilan Qur'onni hukmi bilan sufaha deb, safih deb nomlanadi, uni pulini muzlatib qo'yiladi. Hukumat tarafidan qaror chiqarib, o'zi o'zini pulini saqlamaydigan qilib qo'yadi. Chunki saqlasa, behudaga saqlab yuboryapti. Shuning uchun bu nafaqat o'zini pulini, balki jamiyatni ham, jamiyatga foyda beradigan pulni behuda qilib yuboryapti degan ma'noda pulini demak muzlatib qo'yiladi. O'ziga keragini berib turilarda qolganini ushlab turiladi. Shundaylikda hammamiz ittifoq qilganmiz deydi. Nima deydi endi bu papiros chekuvchi shunaqa aqli pastlik qilib molini behuda saqlayapti, nimaga buni to'smaymiz? Buni ham demak hukm chiqarib, buni qilma degan gapni aytishimiz kerak degan gapni hujjat qilib keltirgan ekanlar. Demak, o'sha molni zoya qilish, isrof, behuda sarf ma'nolaridagi tushuncha papiros ma'nosida, tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish ma'nosida ham ishlatiladigan bo'lsa, bunda o'sha haromligiga dalil bo'ladi. Shu bilan birga Turk sultonligi davrida Turkiyadagi o'sha Usmoniylar davlati hukm surgan paytda ulamolardan davlat mana shu tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish to'g'risida bir fatvo chiqarib berishni so'ragan ekanlar. Shunda ulamolar hammasi to'planib turib, tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish haromdir. Uni qiladigan odamlarga azob, jazo tayyorlash kerak degan fatvoni chiqarishgan ekanlar. Qayerda tamaki mahsulotlari to'plangan bo'lsa, qilinayotgan bo'lsa, uni olib kuydirib tashlash kerak degan gapni aytgan ekanlar. Ya'ni bu ulamolarning fatvosi bilan katta bir davlatni tomonidan chiqarilgan
maxsus bir qaror bo'lgan ekan. Xo'p, yana tamaki mahsulotlarini harom deyishlikka hujjat dalillardan biri aytilyaptiki, tamakini hidi badbo'y, yoqmaydigan, bir yonida turgan odamga ham azob beradigan darajadagi yomon hid. Islomda mana shunaqa hidlarni hammasini man qilingan. Misol uchun sarimsoq piyoz, xom piyoz yegan odam masjidga bormasin deyilgan. Nima uchun? Boshqalarga azob beradi o'zidan chiqqan hid bilan. Bu papirosniki ulardan battar. Nimaga endi sarimsoq piyoz u halol narsa, yoki xom piyoz yeganni masjidga kirmay narvaq tur deymizu, papiros ekanni marhamat deyiladi. Demak, ana shu ma'noni e'tiborga olganimizda ham ularni masjidga kirishlarini nima qilish kerak bo'ladi? Qiyos qilib, haligi ko'pchilikka azob yetadigan, farishtalarga azob beradigan ma'nolarini olib, demak, tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish harom degan ulamolar mana shu dalilni ham keltirgan ekanlar. Mana shu narsalar, demak, o'sha vaqtni o'tgan asrning ulamolari va undan oldingi asrning ulamolari tomonidan chiqarilgan fatvolarga hujjat dalil qilib keltirilgan ekan. Albatta, o'tgan davrda tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish nihoyatda zararli bir narsa ekanligiga ilmiy dalillar, hujjatlar juda ko'p edi. Mana anchadan beri o'sha tamaki chiqaradigan korxonalar, o'shularning fabrikalari ko'pchilikning talabi bilan, ba'zi yurtlarda qonun qoida bilan o'sha qutilarini ustiga Sog'liq vazirligi ogohlantiradi, buni chekish sog'lig'ingiz uchun zararlidir degan yozuvni yozib qo'yishni chiqarishdi. Yana boshqa shunga o'xshagan choralarni chiqarildi. Ko'pgina davlatlarda yopiq joylarda, binolarning ichida chekish qat'iyan man qilindi. Yana shunga o'xshagan turli tuman choralar ko'rilyapti. O'tgan yillarda Amerikada shu qancha odamlar tamaki chekib kasal bo'lganligi uchun tamaki kompaniyalarini sudga berib millionlab pullarni undirib olish sog'liqlarini tiklash uchun ma'nosidagi demak mahkama ishlarini yutib chiqqanlari to'g'risida gap bo'ldi. Va yangidan yangi ko'pgina kasalliklar chiqayotganligi, millionlab odam o'layotganligi, o'pka kasal bo'layotgani, rak bo'layotgani va hokazo va hokazo to'g'risida ma'lumotlar nihoyatda ko'payib ketdi. Shuning uchun barcha yurtlarda hozir sog'lom hayot tarzi uchun kurash ishlari borganda shu tamakini tashlash uchun ham harakatlar bo'lyapti. Mana shularni e'tiborga olib, musulmon davlatlaridagi ko'pgina ulamolar ham yangidan bu masalada izlanishlar o'tkazib, mutlaqo tamaki mahsulotlari harom ekanligi to'g'risida fatvolar, ya'niki ko'pchilik ulamolar ishtirok bo'lib, 1, 2, 3 kishi emas, ko'pchilik ulamolar ishtirok bo'lib bahs qilishib turib, hammalari imzo chekkan holda fatvolar chiqarishyapti. Bunday fatvolar mana Misr Arab Jumhuriyatida chiqib keng tarqaldi, Saudiya Arabistonida chiqib keng tarqaldi va boshqa mamlakatlarda ham mana shu tariqada tarqalib boryapti. Bu ham jahon aholisini, butun xaloyiq insonlarni sog'lig'ini saqlash ma'nosida, sog'lig'i uchun kurash ma'nosidagi bir xayrli ishni bir ko'rinishi hisoblanadi. Shu ma'noda bizlar ham mana ba'zi bir narsalarni tushundik. Xohlovchi kishilarga ularni demak bilib olsalar, albatta buni eshitish uchun chekuvchi yoki shu ishni olib borayotgan odam bo'lishi shart emas. Balki mana shu chekmaydigan, bu narsadan yiroq bo'lish vaqtiga sazovor bo'lgan kishilar ham hujjat dalil bilan bilib qo'ysa, boshqalarga aytish, alal aqal o'z farzandlarini, yaqin kishilarini shu narsadan mubtalo bo'lishdan saqlab qolish uchun ishlatish imkonlari bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo
hammamizni bunaqa noqulay shariatimiz harom qilgan narsalardan yiroqda bo'lishimizni nasib etgan bo'lsin. Ba'zi bir shu narsalarga muftalo bo'lib qolgan birodarlar bo'lsa, ularni bulardan xalos bo'lib, yaxshi bir holatlarga o'tib olishlarini nasib qilgan bo'lsin. Savol tushyapti. Savolning ma'nosi shuki, hadis sharhlarida, xususan Sahih Buxoriyda, kiyimni topuqdan pastga tushishi qattiq olingan, qattiq va'idlar bor. O'tda kuyadi degan xabarlar bor. Lekin bizda bu narsa uncha amal qilinmaydi degan ma'noda. Haqiqatan bu to'g'risida hadislar bor. Buni o'zi issiq o'rkadagi, xususan Saudiyadagi musulmonlar yaxshi qattiq tutishgan, unga amal qilishadi. Lekin qadimda ham, hozirda ham ulamolarning o'rtasida bu hadislarni tushunishda turlichalik bor. Bu hadisni birov inkor qilmaydi, qilolmaydi ham. Chunki bor hadislar. Imom Buxoriyni nimalarida bor, Sahihdan boshqalarida bor. Lekin gap bu yerda shuki, ba'zi bir hadislarda shu narsani qattiq olingan, topuqdan pastda do'zaxda kuyadi deyilgan gaplar aytilgan. Lekin ba'zi bir hadislarda o'sha narsa takabburlik bo'lsa, xiyola bo'lsa bo'ladi deyilgan gaplar bo'ladi. Hatto Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom haligi yuqoridagi ma'noda, ya'ni topuqdan pastda do'zaxda kuyadi degan ma'nodagi hadisni aytganlarida, ey Allohning rasuli, meni kiyimim ham shunaqa-yu degan ma'noda gapni aytganlarida, sen ulardan emassan, sen kibr qilmaysan, bu takabburli bo'yicha emas seni qilganing degan hadislar ham bor. Bu hadislar ham sahih, bu hadislar ham o'sha mu'tamad kitoblarda bor. Shuning uchun bunaqa paytlarda fuqaholarimiz, ha bu masala bo'lsin, ha boshqa masalalar bo'lsin, hukm chiqarishdan oldin shu bobda yig'ilgan, vorid bo'lgan hadislarni to'plashadi. To'plashib turib, lekin ularni o'rganishadi. Qaysi holatda aytilgan, nima uchun aytilgan, va hokazo atroflicha hamma narsalarini o'rganishib chiqadi. Nosuh mansuhi bormi? Yana qandaydir bir kishilarni o'ziga xos aytilgan yerlari bormi? Mana shularni, demak, hammasini to'plab o'rganib turib, keyin umumiy xulosani aytishadi. Ana shunda biz tarafdagi ulamolarning ko'plari u hadislarni e'tirof qilgan holda boshqa hadislarni hammasini shu mavzudagilarni to'plab o'rganganimizda, demak, bu ma'noda, ya'ni to'pig'dan yuqoriga chiqarib kiyim kiyishni qattiq tutish ma'nosidagi gap, demak, nima takabburlikdan qochish ma'nosida bo'lsa, xiyola deydi arablarda, o'zimizga yuqori tutish ma'nosida bo'lmasa joiz deyilgan. Chunki do'zaxda kuyadi, boshqa degan gaplar e'tiqodga taalluqli gapda endi. Bunga bunchalik katta, demak, hukm qiladigan ma'nodagi xabarlar mutawatir bo'lishi kerak. Bu hadislar mutawatir darajasiga yetmagan ahad hadislar, sahih hadislar, to'g'ri hadislar. Mana shuni tushunish kerak. Shuning uchun biz tarafdagi ulamolar bu ma'noni qattiq olishmagan. Ikkinchidan, mana shu ishni qilayotgan odamlar bir-birini malomat qilmaslik kerak. Birov aliga hadisga amal qilyapman deb to'pig'dan yuqoridan kiyyapti. Kiyyapti. Birov nima qilyapti? Yo'q, meniki mutakabbirlik emas. Mana Hazrat Abu Bakr to'g'risida hadis vaqtida o'lgan ekan. Takabburdan Xudo saqlasin, deb bunga amal qilyapman deydi. Endi shu yerda yana bir qoida borki, bir yurtda urf bo'lib kishilarning tushunchasiga kirib qolgan narsa bor. Shuni xilofini qilishga ham hadisda bo'lsa ham, agar unaqa farz, vojib bu darajasida ketgan narsa bo'lmasa, ehtiyot bo'lish kerak deyiladi. Shunga ulamolarimiz misol qiltirib, surmani aytishadi. Surma surish to'g'risida hadislar bor. Alaykum bil ismit deganlar, boshqa deganlar turibdi, targ'ib bor.
Lekin o'sh yerni, ya'ni Arabiston yarim orolini odat shu ekan, erkaklar surma-suralarda surishadi. Endi ulamolarimiz aytadiki, shu odatni o'rganmagan xonlar bor. Mana biz misol uchun. Erkaklar surma sursa kuladi odamlar, o'rganish bo'ladi. Shunaqaga deydi, sunnatga amal qilaman deb surib olib odamlarning ichida ixtilof chiqarib, har xil narsaga sabab bo'lish uchun, bo'lganligi uchun o'shini qilmaslik kerak. Bu sunnatni qilmaslik yoki inkor qilmaslik ma'nosida emas. Qilsa ham bo'laveradi, qilmasa ham bo'laveradi degan ishni qilib qo'yib, odamlarning o'rtasida ixtilof chiqishiga, haligi undan ko'ra kattaroq bir gunohlarni sodir bo'lishiga sabab bo'lmaslik kerak degan ma'nodagi gaplarni ham aytgan. Shuning uchun bunaqa masalalarda ehtiyot bo'lish kerak. Haligi aytganimizdek, o'sha hadisga amal qilib, biroq to'pig'idan yuqoridan kiyaman desa, kiyaversin. Yaxshi. Ma'qul, ehtiyotdan o'zini yaxshi tutgan bo'ladi. Lekin bu hadisga amal qilganlarni malomat qilmasin. Bular ham uni teskarisini qilmasin. Shunda inshaalloh yaxshi bo'ladi.